Savdo bo'lyapti. Ha, nechi pulga kelishmayapmiz? Mana ikkita Labo turibdi. Buni koronalari bor ekan, bunda yo'q ekan. Bu yuklarni ham chiqarib yuboramiz, ha? Mana armatura, швеллер lar. Bunisi qancha, bunisi qancha bo'lyapti? Bu 4500 dollar. Kelishamiz. Ha, bermay tursiz. 4500 aytilyapti. Aytilyapti. Yili пробег i? 2006. 2006 tenti bilan yurganichi. Egasi yaxshi. Ha, ana bolalar. Ha, savdo bo'lyapti, aralashma. Buchi? Ha, 7000 yilichi. 24 7000. Ha, ну akam 9000 dedi. 25 ga 26 ekan akamniki. Yana o'tamiz. Пробег 80. 80 ming yurgan. Qayerda mashinasi bu? Zomindan, yuqorida. O'zidan bu shahar. Xullas Zomindan akalar. Buni shunda telefon nomeri qaysiga chiqsak bo'ladi? Bormi? Ya bu ham savdo bo'lyapti. Ha, nomi? Mana. 93 069 07 02. Labo tentlari bilan. Yaxshi, Labo pul bo'ldi lekin. Endi xarajati ham bor. Tentiga 10 millionmi, qancha? 15 millionmi? 12'dan 15'gacha. Ha, tentiga ham 1000 dollardan oshiq pul ketadi o'rtoqlar. Charchamang. Hurmatli do'stlar, davom etamiz. Iloji boricha harakat qilyapmiz. Borishlikka Gentra bor. Ikkita Gentra, manimcha, ha, ikkalovi ham Gentra ekan. Xo'p, bu nechinchi yil, qancha yurgan? 20 avtomat 130 ming yurgan. 20 avtomat 130 ming. Adresimiz? Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani. Quyichirchiqdan. E, joningiz omon bo'lsin. Yaxshi topib keldingiz bozordan? Yo, kelib turasiz tez-tez? Kelib turamiz aka. Ha, akalar o'rganib qolgan ekan. Yaxshi. Chirchiqdan kelyapti akalar. Ey, hurmatli obunachilar. Краска si? Крыло kapotda bor. Крыло, Ichiga kapot, o'tmagan, Gen, Крыло da. ha, gen chiqadi. Gen ham berasiz. Shunda benzinda gaz qo'yilmagan umuman. Ha, ABS bor a? Ha, bor ekan. Avtomat. Xullas, full deb qo'yasizlar, o'shanaqasi, abiograflari bor. Mashina mana shu holatda, чехол poliklari bor. Necha pul ekan puli? Balon yangi. Bu Puli. 8,5 so'rayapman, 1 so'm o'tib beraman aka. 8,5 mingdan 8 mingdan pastga gaplashasizmi? Yo'q, gaplasha olmayman. Qilmadimi bozor? 8200 larga berib yuboraman. Toza 8-chi. Obunachilaringizdan kelsa berib yuboraman aka. 8 mingga 2020 necha dedik? 20. 20 ni 8 mingga. Narxlari tushyapti do'stlar. Shoshilmay tursalaring qovun pishig'igacha yana tushishi mumkin. Balki ko'tarilib ketishi mumkin. Bilmaymiz endi. Qaysi nomerga chiqing? 94lik 204 59 09. 94lik kod bilan. Ismingiz? Rustam. Rustam aka, chiqaverasizlar. Marhamat. Gentra. Bunisichi? Men ham olaylik. 19. Bu 19 i bor. Aka turibdi. Mana ular qo'yibsiz-ku. Паук chalarmi nima deydi? Anaqa. Воздушный filtrda yorilmaydigandan xullas. ABS bor. Заводской gazmi bu? Заводской gaz. Zavod gaz 19. 19. Краска? Ikkita uchta detalda bor. Demak, ikkita uchta joyida bor. Mana. Mashinani bitta ko'rsatib yuboray. Vakuumi ham bor ekan mana yerda. Mana ichlarini bitta ko'rib olinglar. CC monitorlar, xullas akvaprintlar ham zo'rini qilgan ekansiz. Bitta ko'rsataylikchi. Vo. Наворот lar bilan Malibu bar o'zini родной rollari bilan ekan. Xullas, buni hozir nechi pul deydi akam ko'ramiz. 7200 so'rayapman. Mana yerda bor ekan, ha? Ha, o'sha крыло bor. Mana крыло mana shu yergacha nima полировка qilmabsiz-da. Shoshilgan bozor kelib qolgan, ulgurmagan akalar. Qancha qilib beramiz? Endi 7200 dan so'rayapman, o'tib beraman. 7 dan o'tib beraman. 7 dan ham o'tib beradi xulosa. Endi краска si bor o'tadi. Nomerni ayting yana Rustam aka. O'sha 94lik 94 204 204 59 09. 59 09 Quyi Chirchiqdan akalar aloqa chiqaverasizlar, laykni bosib, друзья larga borib qo'ysa, Chirchiq taraflardan, ya'ni G'azalkent taraflardan ko'rayotganlar bor, Bekobod tarafdan ko'rayotgan jigarlarimiz поддержка qilasizlar. Ya'ni chuqur ana undan ham bor. Amirsoy taraflardan ko'rayotganlar ham bor ekan. Marhamat o'rtoqlar, Toshkent bilan Guliston narxini solishtiraverasizlar. Qani u? Mana ko'rsataman. Ko'ramiz, qani? Qayerda turibdi? Jigarlar, Quyi Chirchiqdan keltirilgan Мокрый asfalt Nexia 2 1.6 Dons motor, без konditsioner gidravlikasidan. Marhamat qilinglar. 14-yil. Краска lari? Краска Bu taraf. Крыло, bu taraf bor. U tarafi butun demak. Bu taraf butun. Balon yaxshi ekan. Balon yaxshi. Gazi bor. Gazi bor. Metanmi? Metan gazi bor. Marhamat qilsinlar o'rtoqlar. Bitta ko'rib tekshirib olasizlar. Xudo xolasa, Geni bor aka. ha, gen ham beramiz. Gendan keyin ham berib yuboramiz. Hozir оформление ga do'stlar 8 millionga yaqin pul ketyapti. Shunaqami? To'g'ri. 7 million tepasi, 8 million atrofi. Cho'ntaklaringga qoladi o'sha pul, 7 millionlar qoladi. Shu 1 millionni оформления si shunda, ana genda 100 100 ketadi-da. ha 100 dollarlar ketadi. Qancha so'rayapsizlar? Nimasini? 3,5 so'rayapmiz. 3,5 ming mana. Ko'ram. Orqalari yaxshi holatda. 3,5 mingdan o'tib berasiz nasib. Shunaqami? Obunachilar kelsa o'tib beramiz aka. Marhamat. Ha, qaysi nomerga chiqaylik? O'sha akamning nomeri. Necha? 90 94 To'rtlik. 59 09. 204 59 09. Xuddi shunday. Rustam akamidi? Rustam aka. Marhamat. Nexia 2 so'raganlarga yuborib qo'yasizlar. Ana Matizchachi. O'rtoqlar. Sizdanmi aka bu? Sotamizmi xudo xolasa? Nechinchi yil, qancha yurgan? 2009 192 ming yurgan, toza, hamma motor 2009, ochilmagan, 192 gaz yaqinda ming yurgan. qo'yilgan. 3 portion MX. Экономичный sidan. Arzonroqdan so'raganlarga marhamat, hozir akam arzonroq aytsa kerak deb turibmiz biz ham. Endi endi Bozor qildimi hech kim? bozor qildik, 2,5 qilib bermadik. 2,5 mingga berilmagan Matiz. Marhamat. Aylar sal boshlabdi-da gullab. Ha, ha. Qayerda mashinasi? Bekobod shahar. Ha, Begovatdan akalar, marhamat. 2,5 mingga qo'shsa beraverasiz. Ha, Ha, nasib. Nasib xudo xohlasa. Qaysi nomerga chiqaylik? 94lik 4lik 022 022 49 90. 49 90 ismingiz? Asadbek. Asadbek aka. Begobod shaharda o'zidansiz. Laykchani bosamiz do'stlar, otib qo'yinglar. Ertalab Matiz so'raganlar juda ko'p edi прямой da. Mana endi videosi chiqadi, xudo xohlasa bir ikki kunda tanishib olasizlar aka bilan. Hurmatli do'stlar, o'zimizni jigarlarimizdan 2010-yil MX Matizimiz turibdi. Xudo xohlasa akalar sizdan kelsa вообще yengil qilib beraman deb turibdi. Ertalab shu arzonidan bo'lsa bitta oling degan obunachilarimiz shu maxsus mana. Ha, краска bo'lgan, endi uni aytib yurmaymiz. Пробег larichi? 365 ming. Молодец, marhamat. Kichkina anaqa 3 поршень li mashinamiz. MX da eng простой deydi-ku. Baloniga keladigan bo'lsak, qishgacha yaxshi yarab beradi, Largocha ekan. Ha, orqalari ham bo'ladi. Endi mana yerlarda пятно lari bor. Narx navosini aytib ketamiz, qani gazlari ham bor. Xo'p, nech pul deyapmiz buni akam? 2000 deyapmiz. Dollarda. Dollarda. 2000 dollar. Nech pul deb o'ylaysizlar o'rtoqlar shuni? 500 dollarmi, 1000 dollarmi, 1,5 mingmi? Qanchaga bersin? 1,5 minglar atrofi gaplashib ketamizmi dollarda? Ozgina qo'shsa beramiz. 1,5 ming ustiga qo'shasizlar. Yes uchun akam bosib yuboramiz deb turibdi. Qaysi nomer? Kanalingizdan chiqqanlarga faqat. Ha, bizdan kelganlar, bizni obunachilarimiz uchun mana bizni hurmat qilib shunchalik kelishtirib beryaptilar. Endi to'g'ri, bu pulga sizlar anaqa Nexia 2 olaman deyishlaring ham mumkin. Unaqalar ham bor, Nexia 2lar ham bor. Bu yerda пятно cha bor, mana ko'rinib ham turibdi. Endi краска si bor. Qaysi nomerga chiqamiz? 93lik 93 321 321 66 66. 66 66 ga chiqaverasizlar. Guliston. Guliston shahri. Endi bu genda-da hozir, ha? Gen ham beraveramizmi? Bu dokument bo'ladi. Ana, молодец. Hujjatda muammo yo'q. Yo'q, shu yerda bitadi hamma dokument. Yurish turishi yaxshimi axir? Zo'r. Benzin gaz yuradi. Молодцы, молодцы. Marhamat. Shunaqa gaplar do'stlar. Aloqaga chiqib gaplashib olasizlar. Jonlaring omon bo'lsin. Hurmatli obunachilar, 2020 заводской gazi bilan, masofa ballonlari bilan ekan, ABS lari boridan ekan. Краска top toza. Ballonlardan xarajati yo'q. Xullas olasizlar, minasizlar. Adresimiz Gulistonmi? Toshkent. Toshkentdan. Marhamat qilsinlar, o'rtoqlar. Глянцевый стойка chalarga qilib qo'ygan. Salonlari mana birinchi pozitsiya. Xullas, Gentra do'stlar, mexanikasidan izlab yurganlarga yuborib qo'yasizlar. Xo'p, puli qanaqa bo'lyapti bu заводской gazini akam? 105 million so'm so'rayapmiz. 105 million so'm. Bo'lsa berib yuboramiz. 100 milliondan bir narsa o'ting. Sunnatiga. Sunnatiga. Sizdan kelsa o'tib yuboramiz. 100 milliondan bir narsa o'taman deyapti, 105 million deb turgan joyida. Qaysi nomerga chiqaylik? Так. 90 94lik 4lik 199 199 88. 30 88. Ismingiz? G'olibjon. G'olib. G'olibjon akaga aloqa chiqaveramiz. Marhamat. Mana bagajni ham ko'rsatay, yana chiziq piziq joyi bo'lsa ko'rmay qolmaylik. Hurmatli do'stlar, davom etamiz. Nasib bo'lsa Nexia 3 so'raganlarga. Bu shunda qop qorasi ekan. Ballonlari xarajati yo'q, avtomat. Marhamat qilsinlar. Ichlarini bitta ko'raveramiz. 130 mingga yurgan. O, monitor, registrator, родной чехол lar bilan, evokor коврик lari bilan. Olaman deganlar narx navolarni aytib ketamiz. Telefon qilib o'zinglar gaplashib olaverasizlar. Краска si qanaqa boy? Bitta крыло bilan eshikda пятно bor. Крыло eshikda пятно bor. Yili пробег ini ayt degan. Yili 22 130 ming yurgan. 22. Qancha puli? 9200 savdosi bor. 9000 pastga gaplashamizmi? Telefon qilishsin, gaplashamiz. Nomerni ayting. 90lik 90lik 107 107 16 16. 16 16 ga chiqaverasizlar. Guliston. Guliston shahri. O'zimizni Gulistonlik akalardan. Nima deyapti jigarlar? Laykni bosamiz. Крыло kapot, крыло eshigida краска si bor ekan. Bosinglar gazni. Nima bo'ldi, boy buva? Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Sotmadikmi? Yil, пробег, краска. 15. Ha. Пробег i 45 ming. 450 ming yurgan. Qaysi nomerga chiqamiz? 99. 99 978. 978 62 48. 62 48. Краска bor. Top toza краска. Ha, top toza. Pulichi? Puli 5 ming so'rayapti, kelsin. Kami bor. Mana tozasi, o'rtoqlar. Olaman deganlar bor. Bir qatordan навес tagidan olishga harakat qilaman. Поддержка qilib, layk bosib tursiz. Qaysi? Mana bu 25? Ha? Mana 25 danmi? Ha, 2025. 25 qancha yurgan? 12 ming yurgan. O, avtomat, ABS, Gaz hali qo'yilmagan. konditsioneri bor. Ha. Xudo xolasa, endi chiqdi-ku salondan. Hey. Marhamat qilsinlar o'rtoqlar, ichlari tip-tiniq. Пробег imiz 12 mingmi? Ha, пробег 12 ming. Atiga 12 ming yurgan avtomat, чехол, полик, коврик, hamma narsasi bor. O'zimizni karvonsaroylik jigarimiz pultlarni g'iloflarigacha qilib qo'ygan. Xo'p, gazi yo'q. Qancha bu 25 nechi pul deyapmiz? 11 800 bo'lsa berib yuboraman. 25 11 800, 12 mingga ham qo'ydik 25 ta. 11 800 ni o'tib beraman. Demak, mo'ljal 11,5 minglar bo'lsa olib ketaversin. Telefon. Yaqinlashtirib aytdim axir. Qaysi nomerga chiqay? 91lik 91 801 801 60 60 60. Yana 60. Ismingiz? Ismim Avaz. Avaz aka, o'zimizni karvonsaroylik jigarlardan. Karvonsaroy, havoz ko'rayotganlar. Karvonsaroydanman deb yozib turadi obunachilar. Jonlaring yomon bo'lsin. Sizlar borsizlar, biz bormiz. Ya зёма ga поддержка qilasizlar. Jonlaring sog' bo'lsin. Xo'p, keyingisi легендарный mashinalar sotadigan o'sha Samandar akani oldiga keldik. Charchamayapsizmi, boy? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan sog'lar. Nimalarni olib keldik, xudo xolasa, ayting. Mana 23larda olib keldik to'rtta. Oh, oh, hammasi 23. Hammasi 23. Распродажа qilamizmi yo narxi har xilmi? Bir xil qilib yuboramiz. Zo'r. Xo'p, bunisi oqi qancha yurgan? Qarang, 23 dedik. 2023 yili. Ha. Пробег 22 ming. Oh, Mashinamiz benzin dedi, gazni o'zimiz 90 talik 3-поколение gaz qo'ydik. Без ABS. Без ABS variant. Ha, gaz kecha yaqinda qo'ydik. Kecha qo'ydim ha. Краска? Заправка si. Краска si top toza. Молодец. 3-paysi diska qo'yilgan. Avtomatli diskalari, Yumshoq balon qo'yilgan. Yangi balonlar taqibdi. Pulti bor, mijiga. Salonlarni ko'rib olinglar. Mejikarlari bilan ekan, тем более, faqat без ABS. Mana gazlari yangi taqilgan mana. Gazni o'zimiz. Dima qo'ydimi yo o'zlaringizmi? Yo'q, Mana. mana yerda Gulistonda qo'ydim. Заправка da tushmagan, oppoq turibdi mana. Yangi xullas. Xo'p, Краска si toza. Bo'lmasa bitta tanishtiraylik, hammasiga bitta narx aytamiz. Yo buni alohida aytasizmi narxini? Mayli, alohida alohida aytib. Mayli. Narxini 11 ming so'rayapmiz. 23 ti. 23, 22 ming yurgan. Пробег i oz. Xo'p. Краска lari toza. Ha. Kelishtirib beramiz. Puli yetmasa, 11 da o'tib bir oy, berasiz. 3 oyga nasiyaga ham beraveramiz. Shunday banksiz. Yetmay qolgan joyiga. Ha, nomiga. Pullaring yetmay qolsa, 2-3 ming dollargacha, Uchinchi paysi diskalar qo'yilgan. 2-3 ming dollargacha nasiyaga ham berib yuboradi. Darkmon Blue. Dartmon o'rtoqlar, mana qoraga o'xshab turadi ochkida. Darkmon Blue bu заводской gaz bo'lgan, 3-поколение gaz qilgan egasi. ABS bormi buni? Bor. Ha, bunda ABS bor, mexanika. Konditsioner hammasi bor. To'rtta lassa balon qo'yilgan. Молодец. Mana Pultlari bor. mejikarlarimiz ham bor mana. Millionlar qilingan. O, Bizga чехол ham qo'shib beramiz. Bonusiga чехол bor. 97 778 56 77. Bunisiga ham shu nomerga chiqasizlar. Если shu Заводской gaz. ha, zavod gazi bilan. Bu ham запас ga tushmagan. Tushmagan, ha. Yopinchi kapotini chizilgan joyi yo'qmi? Yo'q. Dartmon 23. Marhamat qilsinlar. Краска top toza. Краска top toza, vakuum. Любой проверка bor. Bemalol. Buni qancha qilib berasiz? Bu ham 11 ming. Ana bu ham 11 ming. Boringlar ABS bilan. Keyingisi yana bitta oq. 23, 26 ming yurgan. O, o, o. Yumshoq balon. Краска? Yo'q, краска si toza. Top toza. Gaz propan mana shu orqa eshikda заводской o'zini kichkinagina ikkosi bor. Buni rengida chiqmasa, ata ko'zda ko'rinmaydi. Mana shu yerda o'zida Ha, заводской defekt. Заводской o'zini nima? Chunki buni ustalar bunaqa qilib sepa olmaydi hech qaysini. Aha. Biz o'zimiz rengini olib turib ko'rsatib olganmiz. Zo'r. Shuning uchun aytaman, mana shu joyda Mana mana shu mana yerda. shuncha. Mana shunchagina joy. 5 santimetr bor mana shu yerda. Gap yo'q. Ko'rsatilyapti mana. Bunda ham linoleum poliklari bilan ABS. ABSli bor, monitorlar qo'yilgan, faqat bunga pult qo'yilmagan. Yurgani kam, 26 ming linoleumlar qilib qo'yilgan, yumshoq balon qo'yilgan, gaz propan. Ha, propanda bu. Propan. Buni ham 11 ming. Распродажа bir xil 2023lar qorasi, oqi farqi yo'q, 11 mingdan tanlab olaverasizlar. Пробег lari hammasi oz-oz ekan mana. Gap yo'q. Telefon nomeri ana 97 778 56 77 ga chiqaverasizlar. Keyingisi yana bitta 23imiz. 23. Bu ham propan. Propan gazda, 3-paketda propan, без ABS varianti. Mana ikkita без ABS, ikkita ABSli ekanda. Bunda Medigar pult bor. O. Tonirovka ruxsati oktyabrgacha, 25 oktyabr. Ha, bunda tonirovkasi plus ekan. Saka diska 4 yumshoq balon qo'yilgan. Bu ham mana Gentra yozuvlarni yozib qo'yibdi. Medigar pultlari bor. Tonirovka Gap yo'q. oldilariga ruxsati bor, poliklar bor, magnitofon, monitor qo'yilgan. Bularga ham chexol polik, Qo'shib chexol beramiz. qo'shib beramiz bonusga. Mayli, qo'shib beramiz. Hammasiga qo'shib beramiz. Marhamat qilsinlar Bu ham o'rtoqlar. Без расход, без xarajat spoilerlar qo'yilgan. Spoiler, mana Oladi propancha. Mana propancha. Gap yo'q. Xo'sh, buni ham narxi 11 mingga beramiz. Buni ham 11 ming. Mana распродажа 4 ta Gentra 23. 23lar. Faqat mana unda tonirovkasi bor ekan, qolganlarida yo'q ekan. Nomerimiz o'sha 90 97lik 778 56 77. Samandar aka, o'zimiz yangi yer havosida jigarlar. Yangi yer havosi bir ikkiga nasiyaga ham beraveramiz. Olish xizmati ham bor. Sotaman deganlar. Ha, ha. Aytsa bemalol mashina. Bozor narxlari chiroyli. Срочно pul kerak bo'lganda sotaman deganlar chiqib qolsa, aloqa chiqasizlar. Shitir-shitir borib ko'rib ustida gaplashib olaverasizlar. Mana 97 778 56 77 ga chiqsalaring, bemalol gaplashib olasizlar. Joninglar omon bo'lsin. Sog' bo'lasizlar. Xudo xohlasa мокрый asfalt Gentramiz bor, navbatdagi mashinamiz. Salonlarni bitta ko'rsatib yuboray. Shumkalar bilan mana salon holatlarini ko'rib olinglar. Chuqur poliklari bor. Kraskalarni ma'lumotini so'rab yuboraman. Bagajni oching. Gazlari bor, xullas. Marhamat qilsinlar. To'rtta balon bor. Aha, yili пробег i. Og'a, Пробег i 270. 270 lar yurgan, 74 ming. Yilichi Yili 2015. 15. Avtomat. Avtomat. Hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor. Oladimi nar? Oladimi nar? Qancha puli? Motor, коробка, ходовой yangi. Ana. Pulini ayting buni aka. 90 million. 90 million so'm Jizzaxlik og'alar Qangli imperiyasidan. Bilasizlar, Jizzaxlik jigarlarimiz dollar indi, yevro indi mensimang. Shunday. Xolos so'mga gaplashadi. Faqat o'lma. Bitta so'm bizniki. Gap yo'q. 90 millionni o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman. Qancha 80 millionga bitami aka? Ha? Kelishtiraman. Sizda pul ko'p-ku, Yo'q, Hoji aka deydi-ku. kelishtiraman. Hoji akani yotibdi. Hoji aka chiqardi. Yaxshi. Xullas kelishtirib beradi. Nomerni ayting. 88 88 524 524 77 07. 77 07. Yetti, ha. Qangli imperiyasiga chiqaverasizlar do'stlar. Joninglar omon bo'lsin. Mana marhamat. 90 million so'mlik Gentra kraskasi bor. Chaqchuk. Bor. Kelganda ko'rib olasizlar. Mayda chuyda bor. Yashang. Keling Cobaltni. Cobalt ham Jizzaxdan kelgan, Qangli imperiyasiga qarashli o'zimizni bo'lalar, ABSlari bor, gazlar 4-поколение. Hop, kraskasi bor. Bor. Az пятно cha. Пятно cha bor, kelganda ko'rib olasizlar. Xo'sh, mexanikasidan karbonli чехол lar qoplangan kaltlarga o'zini родной mejikarlari. Gazlari metan. Metan. Xo'p, qancha yurgan, nechinchi yil bu? 2021 21 пробег i 340 ming yurgan. 340 ming yurgan. Ha, signalizatsiyalar ishlab turibdi mana. Hamma. Soyaga o'ting endi. To'rtta yangi balon. Soyaga. To'rtta balon yangi. To'rtta yangi balonlar bilan. Buni qancha qilib beramiz bular? Cobaltjonni. Kelishtirib so'mda aytavering. 110 millionda 110 million so'm. so'm. 100 milliondan kamiga gaplashamizmi? Yo'q, 100 milliondan kami yo'q. Bu mashina yangi ko'rib turibsiz-ku. Nomerga chiqay. 88 Ha. 524 77 07. Akamga chiqaverasizlar. Marhamat, mana o'zlari shu yerda. Xullas, gazini bosaversin. Bolalarga omon bo'lsin. Sizlar aytib kelsa karakan ham bosib beraman. Ha, joningdan, joningiz omon bo'lsin. Sizlar ham mana kuchaygan iski degan yer, qora Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun Amerikanka fara yili пробег i. Optra Optra orqasi. 185 ming yurgani. Hop. Yilichi. 19 yili. 19. Hammasi ходовой motor ideal. Ha, joningdan. Kraskasichi? Коробка, краска, пятно cha bor. Пятно cha bor. Lyuklari Avtomat, zo'r подогрев lari ishlaydi, bor. ideal turibdi. Чехол lari ham yappa yangi deydi-ku. Yangi. Marhamat. Bu o'ta ehtiyotkorchilik bilan minilgan mol. Ha, Bilasizku, qancha qilib beramiz buni? Obunachilar. buni ham shu 110 million-da, bu ham. 110 million. Xohlasalaring Cobaltni, xohlasan Xohlasalar qora Gentra. qora Gentra. 19 bu faqat. Yana savdosi bor. Конечно. Telefon Kayfiyatga qilasizlar? bog'liq. Ha, joningdan. Odash 90 Kayfiyat- millionga berib berishim ham mumkin. Buning bari kayfiyat. Kayfiyat kulib kelsa chiroyli. Ha, O'lmang, Joningiz o'lmang. omon bo'lsin. Gap Bosib yo'q. yuraveraman. O'lamga Menga chiqaverasizlar, joningiz omon bo'lsin. omadingiz Nomerni aytib bo'lsin. qo'ying yana bir. 88 88 524 77 07. Akamga chiqaverasizlar. Qora To'ppa. Gentra bor, мокрый si bor, и Cobaltlari bor. Cobalt. 3 ta mashina. E joningiz omon bo'lsin. Telefon Bosing. qilaversin. Gap yo'q. Faqat Nasrinaga bog'liq hamma. Ha, Sirdaryo viloyati Bayot tumani. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar, jonlar yomonmi, salomatmisizlar? Ismoil Buxoriy hazratlari nomiga qo'yilgan jomidamiz. Hozir bu yerda mutavallilardan so'rayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omonmisizlar, charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Bu yaxshimisiz, charchamasizlar. Nima ishlar ketyapti bu yerda, domla? Bismillahirrohmanirrohim. Mana hozirgi kunda masjidimizda mana bu xonaqolar bitib, endi yangi tahoratxona qurilishi jarayoni ketyapti. Aha. O'shani xudo xolasa hozir ko'ramiz. Ko'rsatib bering unda. Qani, bismillah, Marhamat. boshla. Hammalaringga Eid Qurbon hayit muborak bo'lsin avvalambor. Bu yoqda ham bitta xonasi bor. Bu yerda где-то 1000 dan oshiq odam ketadi. Bu yoqda ham почти 1000 dan oshiq odam ketadi. Endi eski tahoratxonasi mana. Tahoratxonasi. Buni endi nima bo'lyapti? Shunda bu yerda hozir bular kengayadigan bo'lyaptimi, domla? Ha, inshaalloh mana bu tahoratxona buzilib, bu Aha. masjidimiz hududi kengayadi va bu yerda mana yangi tahoratxona qurilishi ko'ramiz. jarayoni inshaalloh hozir ko'ramiz. Do'stlar, tahoratxonani ham mana ichiga kiramiz. Bismillah. Vo, mashalloh, juda ajoyib bo'pti-ku. Nimalar bo'lyapti? Nima qiyinchiliklar bo'lyapti? Domla, ayting qani endi. Hozirgi vaqtda bu Aha. tahoratxonamiz qurilishini mana devor kafellari bo'ldi. Aha. Mana bu Alhamdulillah. mustahabxonalari ham ishlari hammasi bitgan. Bu yoq nima bu? Kafellari. Pol, тёплый pol bo'ladimi? Bu yer тёплый pol bo'ladi inshaalloh. Hammasi mana mustahabxonaning ishlarigacha Yashang. тёплый pol bo'ladi inshaalloh. Zo'r. Juda chiroyli suratda. Yo'q, tahoratxona. Ha, mana bu 40 kishiga mo'ljallangan inshaalloh tahoratxona bo'ladi bu yerda. Ha. Shinamgina namozxonlarimiz uchun foydalanadigan. Hozir bu yerda стройматериал dan muammo bo'lyapti, nimadan muammo bo'lyapti? Hozirgi vaqtda mana shu qurilish mollarini Toshkent shahridan birodarlarimiz ehson qilib turishdi. Aha. Qurilish mollaridan muammomiz yo'q inshaalloh. Aha. Faqatgina hozir mana shu jarayonga kelgancha usta haqidan 60 million qarz bo'lib qolganmiz. Shu 60 millionni xudo xolasa qutulsak, Kimda kim mana bu joyga Allohning baytini, ya'ni tahoratxonaga ehson qilish niyatida bo'lsa, Ha. albatta ushbu karta raqamimizni aytib o'tib ketamiz. ayting shu kartani. 9860 Aha. 0609 3177 1368 Kimning ismiga chiqadi? Abdunabiyev Ro'ziqul nomiga Ha. chiqadi. Bu mana shu qurilishga mas'ul shaxsdir. Mas'ul shaxs. O'z hissangizni imkoniyatingizga qarab Ha. qo'shsangiz, albatta ehsonning katta kichigi yo'q. Alloh taolo o'zi va'da qilgan ajrlar bilan mukofotlaydi. Majburiy emas. Ha, kimda kim ixtiyoriy ravishda Ana. savob umidida bo'lsa, ya'ni mana bu tahoratxonaga qilingan ehson tahorat qiluvchidan savob yetib turadi. Sadaqada joriya o'laroq bo'lib qoladi o'zi. Ana. Xullas, hurmatli azizlar, bitta flesh 18 ming, shuni ham ichib yuborasiz. Shuni oxiratga o'tkazib qo'ying, jigar. Laykni bosamiz, hammaga yuborib qo'ying. Shu laykni bosib jo'natib qo'ysangiz ham ajr olaverasiz ekan. Bitiraveramiz. Siz azizlarni yordaminglar bilan. Hammamiz birlashsak, buni ham bitiraveramiz. Jonlaring omon bo'lsin. Domla nima, bitta duo qiling endi. Amin. Alloh taolo bu ulug' kunlarda qilayotgan duolarimizni mustajob ayla. Allohim bu baytingga ehson qilganlarni ham ajrini ko'paytirib bergin. Amin. Allohim bu tahoratxonaga hissasini qo'shmoqchi bo'lib turganlarni ham himmatli qilgin ya Rabbi. Allohim barchalarimizni o'zini baytiga muhabbatli qilsin. Rabbi yassir va la tu'assir va tammim bil xayr. Alloh. Ruzalarga otib qo'yinglar. Hech bo'lmasa shundan ham ajr boradi sizlarga. Nasib bo'lsa. O'sha paytga endi zaban bosgan ekanman like deysizlar. Ana bekorchilarga ham bosyapsizlar-ku, jipir-jipirlarga. Bunga bossalaring ajrni ko'proq olasizlar.